Do'stlar, va nihoyat bugun ikkinchi umrani jonli efirda aniqlaymiz, do'stlar. Shartlari mana shu: Raya O'zbekistonga obuna o'qisizlar, bo'ldi. Obuna bo'lganlar ichidan tavakkal raqamimiz bitta tanlab aniqlaymiz bugun aynan va boshqa yutuqlar ham bo'ladi. 100 ming so'mdan savol javoblar bo'ladi, do'stlar. Aynan bugun bitta umrani Andijonga tashlab ketamiz. O'tgan safar bilasizlar, jizzaxlik bola yutib oldi. Albatta, do'stlar, jizzaxlik akamizga mana umrani yetkazdiramiz. Bitta umra bugun Andijonda qolib ketadi shekilli, do'stlar. Albatta shartlari o'sha Rayaga obuna bo'lib, mana shu videoni o'tkazib yubormang. Shu videoni maksimal 30 ta 40 ta do'stinglarga jo'natib qo'yinglar. Подписка ni ichida aniqlanadi, do'stlar. Sizlarda yutish imkoniyati 30 ta 40 ta do'stinglarga jo'natsanglar, albatta yutish imkoniyati katta bo'ladi. Muhammad Amin keyin mana Raya akkauntini boshqaradigan ukamiz bo'ladi. Andijonlik. Andijonlik. Bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Dilerim nima yetkazib berish bo'lsa, mana shu Andijonda mana bular boshqaradi. Albatta, do'stlar, Muhammad Amin yana bitta savol kelib tushdi kommentda. Bu umrani yutib olsak, qachon ketamiz deyapti. O'shani ayting. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Biz hadya qildik, xohlagan payti borishi mumkin. Gap yo'q. Xohlasa keyingi haftaga, xohlasa ro'zani boshiga. Shunaqa. O'zlariga ma'qul kelgan paytda. Xohlagan vaqtida. Gap yo'q. Gap yo'q, do'stlar. Kuzatinglar va Raya O'zbekistonga obuna bo'lib qo'yinglar. Bugun 300 mingta bo'lishimiz kerak, do'stlar. Давай. Gap yo'q. Bosinglar. لا ليستغنون.